Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanali obunachilari. Mana yangiliklarimizdan kelgan. Hozir yig'ish ishlari olib borilmoqda. Ular haqida ma'lumot berib o'tamiz. Hozirgi matablolarimiz to'g'risida mana Excalibur firmaniki kelgan. 9 tali, 13 tali, 15 tali matablolar kelgan. Paralari 2 tali, balonlar Shiroki balondan qo'yilgan holatda firmasi mana. Akkumulyatorlar katta akkumulyatordan, hop mana korobka qismini ko'rsatib o'tamiz. Katta korobkadan qo'yilgan holatda. Skorslari ham pulga qulay jiddiy joylashgan. Hop, narxlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, 8 million 100 ming so'm qilib beramiz. Sen ozmas kami bor. Murojaat qilsalaring kelishtirib beramiz. Yana to'liq ma'lumotlarini berib, mana statlarigacha katta statlardan. Ularimizni benzin rasxati soatiga 500 gram, 600 gram benzin rasxat qiladi. 188, 13 ot kuchiga teng bo'ladi. Mana motorlarigacha o'yib yozib qo'ying o'zi. Bemalol murojaat qilib aloqada bo'laverasizlar. Mana 15 tali, 13 tali, 9 talilari ham kelgan. Bular endi yig'ilyapti. Mana balonlar hali damlangani ham yo'q. Mana korobkalari, akkumulyatorlari, katta akkumulyatordan nima motori 177 motor ekan, 9 ot kuchiga teng. Hop, mana faralari 9 ot kuchlimi, statorli, statorsiz variant kelgan. Hop, statorli varianti qidiryapmiz, 7 million 700 ming so'm kami bor, kelishtirib qilib beramiz. Optimal deganlariga yana kelishtirib beramiz. Endi statorsiz varianti ham kelgan xuddi shuni. Statorsiz variantini 7 million 200 ming so'm qidiryapmiz. Kami bor. Buni endi yig'ilyapti, yana bir chiroyli yig'ib chiqarib, video obzor qilib o'tamiz yana. Ularga ham shu 4 qatorli, 5 qatorli frezalarni qo'shib beramiz. Bu 9 talik. Endi 15 talikni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, pashti bir xil ekani. Nimasi? Turishi. 15 talik, 190 motor. Mana 9 talikdan motor farq qiladi xolos. Qolgan joyi pashti bir xil mana. Hop, faralari 2 talik, balonlar Shiroki balondan. Bunga qaraganda ozgina katta ekan balon. 600 gunlik Shiroki balondan qolgan holatda. Skorslari bir xil. Shu motori kattaroq xolos. Shunda farq qiladi. Narxlari keyin 8 million 200 ming so'm kami bor. Kelishtirib qilib beramiz buni. Bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda dastakalardan qilib beramiz. Xuddi shuni 192 motorlisi kelgan keyin mana hali balonlari ham damlangani yo'q ekan buni. 192 mana. 192 akkumulyatorlar katta akkumulyatordan. Shu balonlar Shiroki balondan. Faralari 2 tali, balonlar Shiroki balondan, statorlari katta. Bu ham benzinli. Mana akkumulyatorlarni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bunimizni narxi 8 million 500 ming so'm. Kami bor, kelishtirib qilib beramiz. Mana korobka qismlari, ularga ham frezalarni qo'shib beramiz. Hozir endi yig'ilyapti, yana bir sidra yig'ib, to'liq ma'lumotini berib o'tamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Xo'p, murojaat uchun telefon raqamlarni ekranning pastki qismida qoldirib ketamiz. Xudo xolasa mana hali terilmaganlar ham bor. Terilgan, terilmagan, kimga qanaqasi kerak bo'lsa, hammasidan bor. Mana. Frezalari hamma yo'q qo'shib beriladi. Bemalol murojaat qilaverasizlar, optimal deganlarga optimal haqida qilib beramiz. Hozircha yangiligimiz shular, ertaga 7 tali 11.00 zubillarimizdan chiqadi, ular haqida ham ma'lumot berib o'tamiz. Xudo xolasa birinchi qo'l ishonarli firmaniki.